Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarim. Mana men bugun dorayaki blinchiklarni tayyorladim, ya'ni pankeyklarni tayyorladim. Mana ko'rishinglar mumkin. Videolarimni ko'pchilik retseptlari bilan oling deb so'rashyapti. Ozgina o'rganishim kerak bo'lgan joylari bo'lgani uchun, Xudo xolasa, yangi yilda videolari bilan, retseptlar bilan olishni niyat qildim. Uning uchun sizlar qo'llab-quvvatlab tursanglar, videolarimga like, komment, repost qilib tursanglar, Xudo xolasa, men ham chiroyli-chiroyli retseptlar bilan videolar olishga harakat qilaman. Sizlardan like, komment, repost qilishinglarni kutaman. Do'stinglarga jo'natib qo'yinglar. Qancha ko'p aktiv bo'lsanglar, men ham Xudo xolasa shuncha sizlarni aktivinglarni ko'rib, xursand bo'lganimda hamma retseptlarimni chiroyli qilib videolarga olib sizlarga ulashishga harakat qilaman.